salom mani ismim matham man veb razrabotchik va internet marketologman bugundan google reklamaga bag'ishlangan video darsliklar seriyasiga start beramiz bu video darsliklar orqali sizlar google reklamani tez oson va eng muhimi to'g'ri nastroyka qilishni e o'rganib olasiz birinchi darsimiz google reklama turlariga bag'ishlanadi unda biza google reklamani to'rtta turi bilan qisqacha tanishib o'tamiz birinchi va eng muhim google reklama turi bu контекстная reklama google qidiruv tizimidagi reklama buni biza stirka kavrov xizmati misolida ko'rib tanishib chiqamiz ko'rib turganinglardek stirka kavrov toshkentda deb qidirilgan запrosga google tepada top uchtalikda birinchi bo'lib reklama chiqarib beryapti bu maxsus reklamный joy bu yerda faqat reklama berib turish mumkin tepada o'zi to'rtta reklama bo'lishi kerak kech bo'lgani uchun mana soat to'qqizdan oshgani uchun bir xillar reklamasini o'chirib qo'ygan 'shaning uchun google bizaga uchta reklamani chiqarib beryapti bu reklama tugagandan keyin google karta boshlanadi google kartani выдача keyin seo выдача bo'ladi seo выдача bu seoni kuchi bilan chiqib kelgan saytlar o'zimiz tilida aytganda tabiiy yo'l bilan o'z kuchi bilan chiqib kelgan saytlar s выдачаdan keyin sahifani eng pastida yana maxsus reklamнiy joy bor bir ikki uch bu pastdagi reklamный joyni tepadagi reklamadan asosiy farqi pastda traf kam saytga пеrexodlar kam chunki hamma ham sahifani pastigacha tushib o'tirmaydi shunga yarasha расход ham kam bo'ladi misol uchun tepada turish sizga bir kunlik rasxodi 10 dollarga aylansa pastda turish bir 3 4 5 dollarlar orasida aylanadi kontekstniy reklamani eng afzal tarafi bu reklama turi sizga issiq klientlar olib keladi ya'ni sizni xizmatingizni ya yo mahsulotingizni sotib olishga tayyor klientlarni bunga sabab siz reklamani aynan sizni mahsulotingizni qidirayotgan odamga ko'rsatasiz bu o'z o'rnida sotuvni to'g'ridan to'g'ri oshirib beradi ikkinchi reklama turi bu kms контекстная медийная сеть баннерныя реклама ham deydi buni Uh, buni ko'p ko'rgansizlar saytlarda o'tirganinglarda saytlarni yonida tepasida um, banner bo'lib ko'rinadigan reklama turi bu reklama turi bilan biza olixda tanishib chiqamiz olixga kirib bu e'lonni no ochsanglar e'lonni no tepasida ham mana ko'rib turibsizlar banner ko'rinishida chiqib kelyapti reklama at google undan tashqari e'lonni no o'ng tarafi yon tarafida ham chiqib keladi bu ham Google googlega tegishli kms reklama turi бааi reklama KMS kmsni контекстniy reklamadan asosiy farqi bu reklamani brending uchun ishlatishadi ya'ni yangi mahsulot yangi xizmat turini ommaga tanitish uchun bozorga kirib kelish uchun mana o'zingizlar guvoh bo'lib turganinglardek yя Coffee yangi tovar ishlab chiqargan yangi mahsulot Shuni ommaga tanitish uchun brending qilyapti aynan kмs reklama turidan foydalanyapti bu reklama turimiz bilan bu kursda tanishib o'tmaymiz uchinchi reklama turi bu торговый компания yana bitta oti товарные объявление bu reklama turi internet do'kondagi tovarlarni mahsulotlarni googleda карточhka ko'rinishida chiqarib beradi buni biza telefon misolida ko'rib chiqamiz mana yani o'zinglar ko'rib turganinglardek uzum saytidagi telefonlarni google bizaga kartochka ko'rinishida chiqarib beryapti kartochkadagi ma'lumotlarni tovarni rasmi nomi va narxini biza o'zimiz xohlagancha olmaymiz buni google reklama o'zi o'sha saytga kirib tovarni ichki sahifasidan o'zi tortib oladi avtomat tarzda mana shu ifoneni ochib turib hozir solishtirib chiqamiz rasmi xuddi o'sha rasm nomi smartfon apple iphone 14 pro max bu yerda ham smartfon apple iphone 14 pro max va oxirgisi narxi 20 million besh yuz to'qqiz ming so'm bu yerda ham xuddi o'sha narx yigirma million besh yuz to'qqiz ming so'm va oxirgisi saytni nomi uzum toчhкka uz uzum aytib o'tganimdek google reklamani biza sayt bilan integratsiya qilganimizdan keyin har bir tovarga kirib turib shu tovarni ma'lumotlarini o'zi google pars qilib tortib oladi bu reklama turi internet do'kon va marketplacelarga ixtisoslashgan zo'r instrument to'g'ridan to'g'ri sotuvni oshirib beradim bu kursimizda googleni bu reklama turini ham o'tmaymiz bu reklamani sizlarga ko'rsatish uchun vebpnga ulanishga to'g'ri keldi sababi o'zbekistonda bu reklama turi rivojlanmaganligi uchun youtubeda bu reklama ko'rinmaydi hozir mana случайно bitta rolik tanladim shu rolik boshlanishidan oldin majburiy manga video reklamani ko'rsatyapti mana ko'rib turibsizlar asrecomga otyapti to'rt sekund qoldi deyapti shu to'rt sekund tugagandan keyin rolik ko'rish mumkin mana endi propustit reklama qilsa bo'ladi рекламный roliklarni roliklarni boshiga o'rtasiga qo'yishadi undan tashqari o'ng taraf sayt barda mana tepada banner ko'rinishida ham kelib chiqadi reklamasi va ro'yxatni tepasida ham bu ham reklama mana hozir mana propustit qilsam уje rolik boshlanadi nimaga bizada bu reklama rivojlanmaganligini sababi bu video reklama rivojlanmaganligi sababi youtube o'zbekistonda официальный yo'q bu degani youtube o'zbekistonliklarga просмотрga pul to'lamaydi pросmotrga pul to'lamagandan keyin youtuberlar yaxshi yaxshi sifatli video ishlashga ehtiyoj yo'q chunki просмоtrga pul to'lamaydi monetizatsiya qilib bo'lmaydi i yaxshi kontent ishlab chiqarmagandan keyin auditoriya ham bo'lmaydi youtubeda o'tirishdan ma'no yo'q chunki yaxshi kontent yo'q hammasi bir biriga bog'liq замкнутый круг qachonki o'zbekistonda youtube официально ochilsa google официально kirib kelsa bizaga unda уже просмотрlarga pul to'lashni boshlashgandan keyin уже youtube platformasi ham rivojlanib auditoriya kattalashib ketadi keyin undan keyin же video reklamalar ham chiqib kelaveradi tushuntira oldim degan umiddaman bu video reklama turini ham biza bu kursimizda o'tmaymiz googleni bu to'rtta turi esinglarda qolishi uchun yana qisqacha aytib o'taman birinchisi контекstnay reklama biza buni savdoni oshirish uchun nastroyka qilamiz ikkinchisi KMS баннерныя reklama buni biza brending uchun mahsulot tovarni bozorga olib chiqayotganimizda buni ishlatamiz uchinchisi uchinchisi торговый компании bunda biza internet do'kon marketplayslarga sotuvni oshirish uchun настро qilib beramiz to'rtinchisi video reklamani ham sotuvni oshirish uchun ham brending qilish uchun ishlatamiz agar sizlarga darslik ma'qul kelgan bo'lsa layk bosing podpiska qiling bu bilan sizlar yangi chiqadigan foydali kontentni o'tkazib yubormaysizlar undan tashqari layk podpiskalar bilan mani keyinchalik chiqaradigan darsliklarimga motivatsiya berasizlar darsimiz tugadi rahmat keyingi darsda ko'rishguncha salomat bo'ling